Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Yana bugun sizlar bilan men Shavkat Qoldorov. Bugungi sizlarga beradigan ma'lumotim laboratoriya uchun, ya'ni qishloq xo'jaligida mahsulot yetishtiruvchilar tomonidan qayerdan qancha miqdorda tuproq namunalarini olish kerak va laboratoriyaga yuborish kerak va o'sha olgan tuproq namunalarimiz qancha maydondagi tuproqlarimizni xossa xususiyatlarini bizga bilib berish mumkinligi to'g'risida ma'lumotlarni berib o'taman. Ketdik. Birinchi navbatda laboratoriya uchun tuproq namunalarini agar tuproqshunos ishtirokisiz o'zingiz olmoqchi bo'lsangiz, e'tibor berishingiz kerak bo'ladigan ayrim jihatlar mavjud. Birinchisi, siz ekmoqchi bo'lgan ekin turi yoki maydonda ekilgan ekin turini inobatga olishingiz kerak. U yerda sabzavot bormi yoki ko'p yillik daraxtzor. Ikkinchi, siz e'tibor berishingiz kerak bo'lgan narsa bu o'simlikning ildiz tizimi, ya'ni o'sha maydonda ekiladigan yoki ekilgan o'simlik ildiz tizimi qopuq ildizlimi yoki o'q ildizli, ya'ni chuqur kirib boradimi ildizi yoki faqat yuza joylashadi. Keyingi faktorimiz maydonni relyefi, ya'ni pastlik balandligi va oxirgi faktorimiz albatta maydonning katta kichikligi. O'sha to'rtta faktorga qarab turib biz laboratoriya tahlili uchun o'zimiz tuproqshunos ishtirokisiz tuproqlarni olib laboratoriyaga yuborish imkoniyatimiz mavjud. Ya'ni o'shani biz o'zimiz qila olamiz. Aynan sabzavotchilik bilan shug'ullanuvchi fermerlarimiz tuproq namunalarini qanday olishadi? Ular tuproq namunalarini hozir ekranda ko'rib turganingizdek tuproqning yuza qatlamidan 20-30 cm chuqurlikda olib tuproq namunalarini laboratoriya uchun olishlari mumkin. Agar bog' egalari, ya'ni bog' borlar yoki bog' tashkil qilmoqchi bo'lganlar tuproq namunalarini olish sal boshqacharoq. Bunda ular asosan o'simlikni ildiz sistemasi chuqur kirib olishini inobatga olgan holatda 1,5-2 metr chuqurlikdagi kesmalar qazib olishadi va qazib olingan kesmalarni xuddi hozirgi ekranda ko'rib turganingizdagi chuqurliklarni har bir chuqurlikdan, har bir qatlamdan tuproq namunalari olinadi. Buning sababi nima? Chunki o'simlikning ildiz sistemasi o'q ildiz bo'lganligi sababli tuproqning qatlamiga chuqur kirib boradi va o'sha tuproqning chuqur qatlamiga kirib borganligi sababli o'sha qatlamlarda nima borligini siz ko'zingiz bilan ko'rib olasiz. Arziq bormi, karbonat bormi, sizob suv chiqib qoladimi? O'shanchidan ham 1,5-2 metr chuqurlikdagi kesmalar kavlab olish tavsiya qilinadi. Keyingi tavsiyamiz shunday bo'ladiki, ya'ni tuproqni qanday tartibda qancha maydondan olish kerak? Hozirgi kunda agar kimyoviy kartogrammalar tuzish ishlari uchun agar sizda 1000, 2000, 3000 katta maydondagi yer egasi fermer yoki klaster bo'ladigan bo'lsangiz, siz har bir 5 gektardan bitta tuproq namunasini olsangiz tuproq laboratoriyasi uchun o'sha bitta olingan tuproq namunasi o'sha 5 gektarda xarakterlab berish uchun yetarli bo'ladi agar sizda katta maydonlar bo'lsa. Lekin issiqxona egalari bor, kichik 10, 15 sotiklik, 50 1 gektargacha bo'lgan fermerlarimiz, yer egalari, dehqonlarimiz bor. Ular qanday olishadi buni? Buni olishning yo'li ham deyarli katta gektarlarni bir xil, ya'ni o'sha maydoningizda tipik, ya'ni o'sha unumdorligi past yoki baland o'zingiz shubha qilgan joydan tuproq olishingiz mumkin. Lekin tuproqshunos sifatida tavsiya qilar edik sizga konvert usulida, ya'ni hozir ekranda ko'rib turganingizdek konvert usulida maydonning to'rtta tarafidan tuproq namunalarini olib, 5-chi nuqtadan olib, hammasini aralashtirib bitta tuproq namunasini qiladigan bo'lsangiz, siz o'sha maydoningizni to'tala tarafini, ya'ni har bir nuqtasidan, 5 nuqtasidan o'rtacha tuprog'ingizni holatini laboratoriyaga qilib olish imkoniyatingiz mavjud. Agar sizda relief, ya'ni notekis joyda joylashgan bo'lsangiz, asosan lalim dehqonchilik bilan shug'ullanuvchi fermerlarimiz, sizlarda tuproqshunos sifatida tavsiya shunday bo'ladiki, maydoningizni o'sha ustki tarafdan va pastki tarafdan va albatta o'rta tarafdan tuproq namunalarini alohida olsangiz, o'shanda sizda ustki, o'rta va tepa qatlamida namunalaringizni laboratoriya tahlillari uch xil chiqadi. Chunki nimaga? Doimiy suv tuproq yuza qatlamidagi oziqa moddalarni pastki tarafga qarab oqizib turadi. Va baholanki bu yerdagi holat, past qatlamdagi holat yuqoriga nisbatan
tuproqning unumdorligi, tuproq tarkibidagi oziq elementlar ko'p chiqish ehtimoli bor. Shuning uchun relyefga ham alohida e'tibor berish kerak. Aziz dehqonlarimiz, siz laboratoriya uchun tuproqni bir qop olishingiz kerak emas. Bir qop kerak emas. Laboratoriya uchun 200 yoki 300 gram tuproq namunasi yetarli. O'sha tuproq namunalarini olib, o'zingiz istagan laboratoriyaga yuborsangiz, 200-300 gram tuproq bilan o'sha tuprog'ingizni holatini baholab berishadi. Yana qaytarib o'taman. Katta maydoni bor fermerlarimizga har 5 gektardan bitta tuproq namunasini olishlari mumkin. Kichik issiqxona yer egalari konvert usulida 5 ta nuqtadan tuproqni olib, bitta qilib aralashtirib, bitta namuna qilsa, o'sha maydonning umumiy o'rtacha holatini bilib olishlari mumkin. Relief notekis qiyalikda joylashgan fermerlarimiz boya aytib o'tganimdek yuqori, o'rta va pastki qatlamdan tuproq namunalarini olib laboratoriyaga o'tkazsa, albatta foydali bo'ladi. Bu sizlarga tuproqshunos sifatida tavsiyam. Keyingi beradigan ma'lumotlarimizda qayta uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'ling.